Bir çağlarda ular aytgan şu naqsha bizga mehribon analarimizni seg'indirgan, eslatgan edi. Jinim ana, demisimi men uchun yashab, men uchun jafo tortadi ekansan deb nido qilgan edik. Xo'sh, ular bugun aytmoqchi bo'lgan bu naqsha bizga yana qanday tatliq sezimlarni olib keladi? Sahnamizda Sahar ko'ripsi. Mihnet, mihirnin çığı sende, beraber hayatның hoşluğu sende. Aşk, nam tuz, uçığı sende. Mağrur men sen bilen, men tuğulgan öy. Baralmayman seg'insam bitta oyanda, seg'inaman seni miskin olamda. O'rin yo'q bag'ringda dardga alamga, seg'inish o'rtaydi men tug'ilganni. Bağrım cennette doğuldu, himayemde gamsiz erke oğuldum. Şol buldum, hanenge mihman buldum. Seviniş arman men doğulgandım. Şol buldum, hanenge mihman buldum. Seviniş arman men doğulgandım. Mushaqqat dastidan qoparsa qo'llar, tasalli bo'ladi o'zimni bog'lar. Choponning peshi hech yetmasa tizg'a, yoz fasli tasalli men tug'ilgandim. Sehi bağrım cennette doğuldum, himayemde gamsiz erke oğuldum. Çul buldum, hanenge mihman buldum. Seviniş arman men doğulgandım. Çul buldum, hanenge mihman buldum. Seviniş arman men doğulgandım. Sende ota-anam mihri tug'ilgan, Mehnatdan putilgan arman tug'ilgan. bir qushman o'zi uchun qayg'urgan. Sevinish o'rtaydi men tug'ilgan uy, mag'rurman sen bilan